Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib turgan akalar. Xudo xohlasa mana keyingi zakaz ishlarimiz mana tayyor holatda, bularni o'rnatib bo'ldik. 2025-yil 22-may hafta kuniga payshanba. Xudo xohlasa keyingi zakazlarimizni mana o'rnatdik. Bu eshiklarimiz o'zimizni Andijon viloyati Buloqboshi tumani o'zimizni mahallaga o'rnatdik. Kanalimizda yangi mehmon bo'lib kuzatib turgan akalar bo'lsa, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysalaring, xudo xohlasa bizni qo'yib borayotgan, kirgizib borayotgan videolarimizni kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Videolarimiz keyinroq tarqalishi uchun layklarni ham ayamaslar degan umiddamiz. Bu yerda bir dona eshik, bir dona rom tayyorlab berdik. Xudo xohlasa mana holatlarni bemalol ko'rishinglar mumkin. Sifatlariga o'zinglar ko'rib baho berishlar mumkin. Mana zamollari ham original zamok. Eshigimizni fasoni lola fasonda. Holatlarni bemalol ko'rishlar mumkin. Oynalari oq gulli oyna o'rnatganmiz. Tepasiga oq oynak, prostoy gulsizdan. Romlarimizga ham mana oq oynak gulsizdan. Oynalarimiz germetiklangan. Xudo xohlasa juda a'lo darajada. Kimga shunaqa eshik rom degan akalarga Telegram, WhatsApp orqali podpisa qilib qo'ysalaring, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Layklarni ham ayamaslar degan umiddamiz akalar. Yog'och eshik rom haligi nima desam bo'ladi, yaxshi emas degan akalarga bemalol uzatib ulashib qo'yaverasizlar. Sifatlarini, holatlarini bemalol mana ko'rsatib, mana yog'ochlarimizni qalinligi bitish holatda 4,5 santimetrga tayyor bo'lgan eshiklarimiz. Rezinkalari bor. Tepasida, yon tomonida va past qismida ham mana rezinkalarimiz bor. Bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. WhatsApp, Telegram orqali ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu eshiklar narx-navosiga kelsak akalar, narx-navosini aytsak aytaveramiz-u, kimdir erta ko'radi, kimdir kechroq ko'radi. Biz ham bir oyda yoki 2 oyda yog'och olamiz. Yog'ochga qarab turib narx chiqaramizda. Shuni hisobiga bizga Telegram orqali, WhatsApp orqali mana eshiging yo'qdi, mana razmerda bo'lishi kerak deb aytsanglar, biz pullarni chiqarib beraveramiz. Mana shu eshiklarimizni kvadrat metrga qilingan, kvadrat metri 1 400 000 so'm. Romimiz mana shu turishi, hop, 1 800 000 so'm, 2 million so'm atrofida chiqadi. Razmeriga qarab. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bizning manzil yana bir bor aytaman, Andijon viloyati Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hamma hammalarga e'tiborlar uchun rahmat. Sog' salomat bo'lasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Rahmat.